Do'stlar, hozir bizlar yangi kanal ochdik. Hozir bu 3-mi, 4-mi videomiz. Bitta shorts qo'yganmiz. Like, obuna, подписка bo'lasizlar, kommentga yozib qo'yasizlar qaysi o'yin o'ynashimizni. Counter o'ynayotgan edik. Hozir bizlar hozir ikkita men akam bor, shular bilan o'ynayotgan edik. Hozir bizlar shu videolarni chiqarib obunachilarimizni ko'proq jamlashimiz uchun harakat qilyapmiz, do'stlar. Sizlar ham obuna va like bosib qo'yasizlar. Komment, shunga o'xshagan komment yozib qo'yasizlar, do'stlar. Ko'proq bu videolar rekka chiqishi kerak. Bizlar ham knopka olib 100 ming bo'lganimizdan keyin bizlar ham stream etishimiz mumkin, do'stlar. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan bo'lgan Abdumalik va Sardor.